Mani uyaltirib qo'yadi-yu. Bitta ko'raylik, ishingiz ustasizni. Assalomu alaykum, bizani kuzatuvchi aka ukalarimiz. Bu obyektimizda narigi упор qilganmiz. Hozir sizlar bilan birga tekshiramiz. Mana bu qo'limdagi 2,5 metrlik пробита bo'ladi. Qani, operator? Buni bitta ko'rsatingchi. Qalay chiqibdi effekti? Pol yaxshi chiqibdi, endi коробка o'rnini ko'raylik. Operator, shunaqa ham savol bo'ladimi? Bu 2,5 metrlik bo'lsa, u jamoa. Mani uyaltirib qo'yadi-yu. Bitta ko'raylik, ishingiz ustasizni. Bo'pti, qani kel. Mana. Narigi xonaga o'tgan joyini ham bitta ko'rsatib qo'ychi. Bu o'zini xudida turibdi. Xo'p, kimga shunaqa наливной pol xizmati, parket xizmatlari kerak bo'lsa, bizga murojaat qilasizlar. Ishlarni chiroyli qilib bitirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.